Arlangshanning nima uchun 73 xil o'zgarish marti bor? G'arb sayyohlarning asari qarsak nurg'unlar Sunukongning 70 xil marti borligini bilamiz. Nurg'unlar Arlangshanning 73 xil. Arlangshan Sunukongdan yamaraq deydi. Hamda Arlangshanning Sunukongdan sal yamaraqqa Sunukong 500 yil burun Arish ordusini malban qilgan vaqtda avvallik suvara butsatva Arlangshanni chaqatıdı. Gwenjang egizgi Chen danish Arlangshan kelse Sunukong tankilalaydı o da. Şunlar bu işki tutuşudu. Bu tutuşu qarsak ikisi maş özgürüş martin işin tutuşudu. Şuna mı? Baş vaqtda Arlangshan üstünlük nigellaydı. Ameliyat esergi bə qarab baxsam neyim üçün aşta oldu? Sunukong avval özgerdi. Arlangshan kendinden özgürüp atıdı qaranglar. Sunukong bir ta toşqan özgerse Arlangshan bürküt özgerdi. Değil mi? Yesab Sunukong avval kod muştum çıxarsa Arlangshan kendinden taplaq çıxadı degandekli iş. Keyin o'zgarganki albatta uningda yamaraq narsaga o'zgarimiz. Bu normal ish ku. Hamda bu yerdagi Arlangshanning mayada 3-chi bir avliya ko'zi bor. Olvastimi, rastmi, yolg'onmi buni ajratib ko'ralaydi o'zgarib basım. Ham Sunukongning Xoyan Jingjing spam kim bo'lsa, buning ash ko'zining alaydigimi o'xshib ketadi. Bu ikkisi 300 martam urushib, yangish ayrilmaydi. Arlangshan Sunukong tankilanmagandan keyin eng yomon marti yo'g'onash martiga buning jubajidek taqdak yo'g'on bo'lib ketadi. Shuna Sunukongmi kim buni qilalaydi? Bum yo'g'lab tang urishadi. Yangish ayrilmaydi. Endi bu yerda Arlangshan ustunlikni egallab 73-chi xil o'zgarish martini chiqadi deydi. Nemaret? Bu 73-chi xil mart Arlangshanning marti emas, yeni ish keldi. Televiziya teatr qarşısında Şalken Çöğen bağlayanlığını köygele bekerek düşündü. Bu Arlangshanning o'zining marti emas, bunun baqqan bir ermek gayvini. Bu yel adamga yel ishtiq o'zgara oladi. Shu berib Sunukongning parchag'i tishlab eslib olgan vaqtning o'zida Taishang Laojin olmas bilajigini etib, shuning bilan mush vaqtda tutib qoldi Sunukong. Dami? Demak, asarning eng beshi qarsaqmi Putilauzu eng qaltis martini 72 xil. Ondan tövün 36 xil deb 73 xil deb maret yo'q. Arlangshanning 73 xil deb sanılıb qalğаны naq shu Şalkençuanning ishtiq o'zgargan ash mart ortiq Sunukongdan. U Arlangshanning marti emas, o'zining ermak gayvini. Buning uchun o'sha Arlangshan ustunlikni egallab, Sunukong tanglashib qolgandan keyin Taishang Laojin buni tutib oldi, boshqa ish yo'q. Tushundinglarmi? Bunday g'arib sayyohatlarning asar to'g'riliq yana qanday savollar olsa, piyonlik qilinglar. Jibojanda davomli javob beramiz. Rahmat.